Kadirli talebeler, bugünkü oliy matematikadan o'tiladigan ma'ruzamiz birinci tartibli diferensial tenglamalarga bağışlanadı. Bu ma'ruzada biz chiziqli diferensial tenglamalar hamda Bernoulli tenglamalarından tanışıp çıkamız. Ularga doir misollar ko'ramiz. Dastlab chiziqli diferensial tenglamalar bilan tanishib chiqaylik. Ushbu ko'rinishdagi diferensial tenglama chiziqli diferensial tenglama deyiladi. E'tibor bering, bu yerda tenglamada noma'lum y funksiyasi birinchi tartibli hosilasi, noma'lum y funksiya hamda x ni ma'lum bir funksiyasidan iborat ifodalar qatnashmoqda. Bu tenglamani birinchi nomer bilan belgilaymiz. Bu yerda px va qx lar biror oraliqda uzluksiz bo'lgan funksiyalardir. Birinchi diferensial tenglamaning yechimini ikkita noma'lum u va v funksiyalar ko'paytmasi ko'rinishida izlaymiz. U x ning funksiyasi, v ham x ning funksiyasi. Ko'paytmani hosilasini hisoblash qoidasi yordamida noma'lum y funksiya hosilasini aniqlaymiz. Bunda biz topilishi kerak bo'lgan noma'lum y barobar y atik x funksiya o'rniga ikkita noma'lum u barobar u x va v barobar v at x funksiyalarining kritik. Bunday usul dastlab g'alis tuyulishi mumkin. Biroq nazariyada, diferensial tenglamalar nazariyasida ko'rsatiladiki, bu usul kiritilgan u va v funksiyalarining birini mos tanlab olinishi yordamida ikkinchisini nisbatan oson topish imkonini beradi. Va jarayon oxirida qidirilayotgan noma'lum y x funksiya topiladi. Bundan tashqari chiziqli diferensial tenglamalar umumiy yechimi topishni o'zgarmasni variatsiyalash usuli ham mavjud. Maxsus adabiyotlarda, sizga tavsiya qilingan adabiyotlarimizda bu usul to'g'risida to'la ma'lumot olishingiz mumkin. Shunday qilib, noma'lum y funksiyani u ko'paytiruv v ko'rinishida izlab, natijada berilgan diferensial tenglamamiz uchun uning umumiy yechimi uchun quyidagi ifodaga ega bo'lamiz. Bu yerda s ixtiyoriy o'zgarmas son. Endi Bernoulli tenglamasi bilan tanishib chiqaylik. Ushbu birinchi ko'rinishdagi diferensial tenglama Bernoulli tenglamasi deyiladi.
Bunda p x ga bog'liq, q x ga bog'liq funksiyalar biror oraliqda uzluksiz. M parametr esa o'zgarmas bo'ladi. Xususiy hollarda m barobar 0 bo'lganda birinchi tenglama chiziqli tenglamaga m barobar 1 bo'lganda birinchi tenglama o'zgaruvchilari ajraladigan tenglamaga keladi. Shu sabab biz umumiy fikrni bayon qilishda m 0 va 1 ga teng emas deb qaraymiz. Bernoulli tenglamasining har ikki tomonini y darajasi m ifodaga bo'lib yuboramiz. Natijada quyidagiga ega bo'lamiz. Yoki ikkinchi ko'rinishga ega bo'lamiz. İkinci tenglamada noma'lum y barobar yx funksiyasini 3-chi tenglik yordamida yangi noma'lum z funksiyasiga almashtiramiz. Unda quyidagi ifodaga ega bo'lamiz. Birinchi qatorda yangi kiritilgan z noma'lum funksiyani hosilasi uchun ifoda keltirilgan. Buning natijasida ikkinchi tenglama quyidagi ko'rinishga keladi. Ya'ni 4-chi diferensial tenglama ko'rinishi keladi. Oxirgi 4-chi diferensial tenglama chiziqli tenglamadir. Shunday qilib, 1-chi Bernoulli tenglamasi 3-chi almashtirish yordamida 4-chi ko'rinishdagi chiziqli tenglamaga keladi. Yuqorida biz chiziqli tenglamalarni o'rgandik. Uning umumiy yechimini topish formulasidan foydalanib, 4-chi diferensial tenglamaning umumiy yechimini topamiz. Bu yerda s ixtiyoriy o'zgarmas son. Demak, 1-chi tenglamaning umumiy yechimi 5-chi ko'rinishda bo'ladi. Endi tushuntirilgan, ko'rilgan tenglamalarga doir misollar qarab chiqamiz. Aytaylik bizga quyidagi ko'rinishdagi 1-chi tartibli diferensial tenglama berilgan bo'lsin. Uning umumiy yechimini topish talab etiladi. Bu tenglama Bernoulli tenglamasi bo'lib, m barobar 2 bo'lgan holga mos keladi. Bu Bernoulli tenglamasining umumiy yechimini 5-chi formuladan foydalanib topamiz. Bizning holda px barobar 1, qx barobar 2, m barobar 2 bo'ladi. Beshinchi formulaga ko'ra
ga ega bo'lamiz. Demak, berilgan diferensial tenglamaning umumiy yechimi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Bu yerda s ixtiyoriy o'zgarmas son. E'tiborlaring uchun rahmat.